Hamma assalomu alaykum, sizlar Quyosh TV kanalidasizlar. Sizlar bilan men Quyosh TV kanalining admini. Hurmatli vatandoshlar, aziz do'stlar. Ayni damlarda bir narsa juda insonni, ya'ni qalbini og'ritadi. Bu nima degan gap? Hozirgi bo'layotgan voqealar bu ayni hype-mi, prosmotr uchunmi yoki pul ishlash uchunmi? Bilasizlar, doim mashhur Quyosh TV kanalimizda ayni bo'lgan voqealar va haqiqatlar tafsilotini olib boramiz. Bugun ham mana shu narsani sizlarga ko'rsatmoqchiman va o'z fikringizni kommentariyada yozing. Mana shu videoni ko'ring do'stlar. Sen ham o'zingizni ham xohish bo'lgandir-a? Nima deganingiz bu? Endi masalan bo'ladi-yu. Bu nima deganingiz? Hozir meni nima deyapsiz? Siz meni anaqa deb o'ylayapsizmi? Qanaqa? Yomon yo'lda yuradigan deb o'ylayapsizmi? Yo'q, men siz shunchaki shunaqa gap so'zlaringizdan keyin balki shunaqadir degan fikr aytayapman. Shunaqa desam nima bo'ladi? A? Shunaqa desam nima bo'ladi? Nima bo'ladi shunaqa desam? Shunaqa desam nima bo'ladi? Bu nima deganingiz? Jindimi bu? Albatta, tillar. Syomkadan chiqdim, juda ham bilmayman, holatim umuman ahvolim yomon. Agar hozir gapirmasam, ertaga kelib kechirim so'rashni boshlaydi, qilar ishi qilib qo'yadi-da, keyin kechirim so'raydi. Xullas, gap qisqasi, Marfxo'ja, agar ko'rsatuvni qo'ysang, efirga chiqsa va bu mag'ur gaplar bilan, bu mag'ur haligi savollaringni ham efirdan olib tashlamasdan qo'ysang, oxirgacha sudgacha boraman san bilan. Sudlashamiz kerak bo'lsa va albatta men o'zimni haq-huquqimni talab qilaman. Nimaga menga kerak emas savollarni berib, meni nafsoniyatimga tekkani, между прочим, hozir shtraf ham solishadi. Mana shunaqa umuman ayol kishiga qo'pol muomalada bo'lib, noto'g'ri gapirgan gaplarga shtraf solishadi. Shtrafga soldiraman seni, qarab turgin. Ma boshqalar tushunmayotgandir nima bo'yapti, lekin hozir postga qo'yaman, men ko'rasizlar. Umuman kamsitgan, yomon gaplar gapirgan, vaholanki syomkadan oldim, biz umuman boshqa mavzuda gaplashishimiz kerak edi. Kerak emas. Taklif qilgan dedim. O'sha oshiq-noshiq balki sen bo'lgansan, o'shalar bilan bo'lgandir dedim. Javob beraman deganingizda. Imomda hozir bemalol kulib o'tirishingiz, o'zi hamma narsa qilib o'tirishim kerak. Yo'q, qilayotgan qilig'ingiz, xarakteringiz qarang, umuman xarakteringiz, madaniyatingiz qarang. Nima keling? Xonamdan chiqib ketdi iltimos sizdan. Chiqib ketaman shundoq. Lekin javob berasan. Sen javob berasan. Hozir bemalol, shunaqasimi? Hali gaplashamiz, hali sudda gaplashamiz. O'shanda ko'ramiz. Ha, qo'lingda hamma narsa, de kamerada kesib tashlaysan, men qo'ygan, men gapirgan joylarni qo'yib, o'zing gapirgan joyga olib tashlaysan, to'g'rimi? Sudda shunaqa olib boraman, shundoq to'liq olib boraman isxodlikka. Sanaga ishonib ham bo'lmaydi, o'zlaring ishonib. Sizga ishonib bo'ladi. Ha, menga ishonib bo'ladi, chunki men hozir meni qo'limda emas kamera. Ko'ramiz hali sen bilan, ko'ramiz. Bilib kelganmiz, xotin. Kirib, bilib kelganmiz. Ko'rib keldiz. Ko'rib kelganman, lekin savolini qarang, qanaqa savol beryapti. Yomon savol berdi. Hop, savolini qaranglar, nigina siz ham shu deydingiz, to'g'rimi? Ha, do'stlar. Ayni damda mana shu biz oilaviy ko'radigan televizorlarda mana shunaqa mantiqsiz va faqsh so'zlarda chiqib gapirish nima keragi bor? Nima uchun bir bloger haqiqatni chiqib gapirsa, oborib buni tiqasizlar deb, lekin bittagina televideniyaga chiqib, siz nechta rejissyor bilan yurdingiz? Nima ishlar qildingiz? Va sizga ular nima va'da qilishdi degan gap, bu nimaga keragi bor? Kimga kerak bu narsa? Nima uchun hozirgi kunda madaniyat va ma'naviyatimiz mana shunaqa bo'lib ketdi? Ayni damda televizorlarga bo'ladigan mana shunaqa, ya'ni ko'rsatuvlar juda ham ko'payib bormoqda. Hurmatli vatandoshlar, aziz do'stlar, o'z fikringizni kommentariyada yozing. Sog'omon bo'ling, o'zingizga ehtiyot qiling, hurmatli do'stlar.